Javob ber, shoshma. Er bo'lmasa, ayt, kimsan ayol? Kelin, yanga turarlar qopib, otang qo'yar eshikni yopib, akang, ukang ketar yo'l topib. Er bo'lmasa, ayt, kimsan ayol? Har nelarni qilmasin xayol. Dunyo juftlik yaralgan asli. Er va ayol odamzod nasli. Qahratonmi yo ko'klam fasli? Er bo'lmasa, ayt, kimsan ayol?